Assalomu alaykum. Mana qulpinaylarimiz bugungi число 3 yanvar 2026-yil holatida. Hozir shunday turibdi. Bular shu tuvaklarimini sotiladi shundaycha. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, mana mevalar solib yotibdi. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerimiz 88lik 207 55 66. Mana shunaqa holatda. Mana. Ikkita barglari sarg'ayib qolibdi. Кокосовый pristan ham bor, 5 kilolikdan 150 kilo bor. Qiziqqanlar bo'lsa, mana shundan bor.